Buxoroga ziyoratga keldik. Choy ichib chiqdik. Hozir yana ziyorat qilamiz. Kechgacha ziyoratda yuramiz maza qilib. Buxoro mana juda ham chiroyli shahar. Hamma joyi bog'. Ziyoratlar qabul bo'lsin. Hamma shu yerga kelib ziyorat qilib, aylanib ketish nasib qilsin. Do'konlar. Odam gavjum. Mana go'zallik. Ayla baliqchalar. Mana g'oz.